Assalomu alaykum aziz do'stlar, Dovuz TV kanalining aziz muxlislari, video qilmaganim ancha bo'lib ketdi, bu uchun uzr. Bugungi video roligimiz iPhone 11 bo'ladi. Men hozir borib magazinga borib tekshirib, gaplashib ko'rmoqchiman. Ko'rasiz, qani kim nima deyapti? Pullar haqida, kim qanchalar haqida gaplashib ko'rsatib ketaman. Video like bo'lsa like bosib, kanalga yangi bo'lsangiz podpischikni qo'shib o'tmaysiz. Xayr. Sizga iPhone 11 Apple 64 GB'lik 3991 rubl. E 5000 ga skidka qilib beradi. Biz ahvolimiz. Ketingiz. iPhone 11 Pro Max degani 64 GB'lik. 89.991 rubl. Bu degani 9 rubllik kami 90 ming rublga. Mana bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, 3 xilcha kamerasi, 3 xil talqinda. Uzoqroq qolganda. Va yaqinroq. Mana maksimal. Narxi mana. Bari iPhone yangi karobkasi. Сейчас я поищу там. А приедет там. Потом еще, конечно, наши. Наши накидываются. Вот iPhone 11, да, мы к мату вернем. Так она меня, не более спрашивали. Так она тебя сразу вернула. Которую я... Пис, пин, пилисмус. Пилисмус.